Печенька larim. Eshitinglar, endi mana boyvachcha xotinlarga o'xshab salonga borganimda o'zim bilan shampunimni ko'tarib boraman. Sababi bu mumiyoli shampun sochinglarni zo'r восстановить qilib, zo'r o'stirib berar ekan, но lekin постоянно shunga yuvishinglar kerak. Ichida mumiyosi bor. Asal плюс mumiyo. Undan tashqari yuz uchun krem, mumiyosi bor buni ham. Uy, jonim. И undan tashqari qaranglar, bo'g'im og'riqlariga judayam zo'r mana shunaqa mumiyoli bu ham aynan og'riq qoldirishga, masalan, tizzanglar, belinglar og'riydi-ku, bo'yninglar qiyshayib qoladi, o'shanda ham rosa zo'r. A bu bo'lsa aloe плюс mumiyoli sprey. Buni hamma badaninglarga sepsanglar bo'ladi. Undan tashqari issiqlik toshadi-ku bolalarga, unga ham ishlatsanglar bo'ladi. A bu bo'lsa mumiyo asal aralash sovun. Bunda ham yuzinglarni, qo'linglarni yuvsanglar bo'ladi. Hozir bunda borib boshimni yuvib kelaman.